Assalomu alaykum. Men Sherzodbek Rahmatov. Bugun yana Beta Azar'ning Basic English Grammar kitobidagi grammatik mavzularni ko'rishda davom etamiz. Bugun 4-chi bo'limni ko'rib chiqamiz. 4-chi bo'limda Present Continuous yoki Present Progressive hozirgi davomli zamon. Present continuous'da iş hareketine e'tibor verin. Bunda iş hareket hozir davom etadigan bo'ladi, so'zlashuv vaqtida davom etadigan bo'ladi. I am working in the library right now. Men hozir kutubxonada ishlayapman. Demak, e'tibor qiling, am va ing ishlatilishi. Am working. Mana shu present continuous'da ishlatilishi kerak bo'lgan qurilma. Uchinchi shaxs birlikda is ishlatiladi. Demak, is keyin fe'l asosiy fe'lga ing qo'shishingiz kerak bo'ladi. Is working. You are working. Siz ishlayapsiz. Demak, ish harakat hozir so'zlashuv vaqtida bo'layotganligini ko'rdik. Am, is, are va ing present progressive tense. Ya'ni hozirgi davomli zamonda ishlatiladi. Bu zamonni present continuous tense ham deyishadi. What is the boy doing? Bola nima qilyapti? He is reading. U o'qiyapti. What is the girl doing? Qiz nima qilyapti? She is painting. What is the children doing? O'zingiz ko'ring. They ko'plikda are ishlatasiz va fe'lga ing qo'yasiz. They are playing. What is the boy doing? Uchinchi shaxs birlik is bilan ishlatasiz. He is eating. U ovqatlanyapti. She is sitting. U o'tiribdi. Demak, e'tibor qilasiz, quyidagi harflar bilan quyidagi undosh harflardan keyin i harfi kelsa, masalan smile so'zini olsangiz, mana shu harflardan bittasi kelyapti, mana l harfi kelyapti, e'tibor qildingiz. Demak, o'sha holatda ing qo'shilganda i tushib qoladi va ing qo'shiladi. Ya'ni mana shu holatda bo'lishi kerak bo'ladi. Smiling. Masalan, dine N harfi bilan kelyapti, e'tibor qildingiz. Tushib qoladi va ing qo'shiladi. Dining. Sit. Bu yerda endi boshqa qoida, demak, bir bo'g'inli so'zlar bilan undosh bilan kelyapti, bir bo'g'inli so'zda oxirgi harf undosh bilan kelyapti. Bu holatda oxirgi harf ikkilanadi. Bir unlilarni ko'rsatib o'tyapman, demak, unlilar va oxirgi harf ing qo'shilgan paytingiz ikkilanadi. Ya'ni ikkita t harfi bo'lishi kerak. Faqatgina w, x, y dan tashqari holatlarga. Masalan, paying deb bo'lmaydi. Mana shu yerda siz paying ing o'zini qo'shib qo'yasiz, ikkilanmaydi. Plan. Mana undosh va ikkilanadi, ing qo'shiladi. Read. Endi ikkita o'nlik esa, mabodo ikkita o'nlik esa undoshdan oldin bu holatda ing ni o'zi qo'shiladi. Ikkilanmaydi. Sleep. Sleeping. Brush. Brushing. Bu yerda ikkita undosh birga kelyapti, demak hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Drink, ikkita undosh bilan. Aynchalik o'zi qo'shilib ketadi. What are the women doing? Endi siz qo'yib ko'ring. Women e'tibor qilasiz. Ko'plikda women deb aytiladi. Women demaysiz. The women are shaking. Demak, oxirgi harflardagi i harfi tushib qoladi. Aynchalik qo'shiladi.
Big flowers, good termal. What is Marta doing? Marta nima qilyapti? Siz o'zingiz ko'ring, Marta gul teryapti. Picking flowers. Ayni o'zi qo'shlik 4-chi qoidaga ko'ra. What is it doing? Nima qilyapti? Yomg'ir yog'yapti, ishingiz kerak. It is raining. 3-chi qoidaga ko'ra, demak, ayni o'zi qo'shlik. What is the girl doing? Demak, bu yerda boya aytdik, demak, unli va undosh, bitta unli undosh kelsa va bir bu unli so'z bo'lsa ikkilanadi. Qoida ikkinchi qoidada bor edi. Blow bubbles. What is the girl doing? Bajarib ko'ring. Demak, W bilan kelgan harflarda ikkilanmaydi, aynan o'z qo'shiladi. Inkor shaklini yasamoqchi bo'lsangiz, present continuous'da, masalan, he is not studying, u o'qimayapti, he is yawning, u esnayapti. I'm not studying, men o'qimayapman. Demak, present continuous'da yoki present progressive'da inkor shakl yasash uchun anydan keyin not qo'yiladi va fe'lga ing qo'shib gap tuzasiz. Jada is not running. Scott and Katie are not crying. Using is incorrect. Demek, David is not walking. U piyoda yürmeyapti. U velosiped minyapti deyishingiz kerak. Doğru. He is riding. O'zingiz bajarib ko'ring, bitta inkor va darakat qilishingiz kerak. Demak, birinchisi Steve is not resting, dam olmayapti. U ishlayapti. Yana bitta inkor, bitta darakat. He's taking a picture. He's not eating. Is you young walking? Demak, so'rov shakllarda am, is, are tugini shakllari am, is, are gapni oldinga chiqadi. Demak, egadan oldinga chiqadi. Qisqa javobda esa yes, she is. O'tgan safar ham ko'rgandik. Demak, ularda faqat yes deb qo'ymaydi, balki egani qo'yishingiz kerak va hamda yerdan she'rni qo'yishingiz kerak. Yesdan keyin albatta verbdan. Ko'plikda ham xuddi shunday yes, they are. Agar question word, ya'ni so'roq so'z kelsa, to be o'sha so'roq so'zdan keyin keladi, keyin subject, ega, gapni egasi keladi va fe'l keladi. What are they studying? Ular nima o'qishyapti? Bu ma'lumot so'rayapti, demak, siz ma'lumot berishingiz kerak. Where are they studying? Kechasiz, demak, ular qayerda o'qishyapti ekan? Javobi in the classroom, sinfxonada. They are studying in the classroom. Ular sinfxonada o'qishyapti. Demak, in the classroom qisqa javob. They are studying in the classroom to'liq javob. What are they washing? Ular nimani yuvishyapti? Mashinani, the car. They are washing the car. Bu to'liq javob. Why are they washing the car? Nima uchun ular mashinani yuvishyapti? Because it's dirty. Chunki u kir. Qisqa javob. To'liq javob. They are washing the car because it is dirty. O'zingiz savol qiling. Javobi berilgan javobga qarab savol tuzishingiz kerak. Yana. Mashq qilayotganingizda albatta gaplarni pauzaga qo'yib, keyin o'zingiz bajarib, keyin yana tekshirib ko'ring. Endi o'tgan safar o'tgan darsimizda ko'rgandik, present tense, simple present tense, hozirgi oddiy zamonni va bugungi darsimizda present progressive, hozirgi davom zamonni ko'ryapmiz. Demak, ular haqida qisqacha gapirdik. Endi farqini ko'rib chiqamiz. He eats pancakes every morning. Pancake bu pishiriq,
pirojni, tort, o'sha ma'noda keladi. U har kuni ertalab pancake yeydi, ya'ni pirojni yeydi. He eats pancakes every day. David rides every day. Har kuni ot minadi yoki velik minadi. Minadi ma'nosida. Demak, every day, every morning bu present simple deydi. Esingizda bo'lsa, present simple'da ish harakat doim bo'ladi. Bu yerda e'tibor qiling. He eats pancakes every morning. He is eating pancakes right now. Demak, qurilmada e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, demak, present simple'da subjectdan keyin fe'lga as qo'shiladi. Present continuous'da present progressive'da esa subjectdan keyin to be shakli hozirgi zamonda va fe'l ing bilan keladi. Va ravishlar ham o'zgaradi. Every morning demak present simple ravishi, right now present continuous ravishi. David rides every day. David is riding right now. Xuddi shunday demak. David present simple fe'l uchinchi shaxsda as qo'shilgan. Present continuous esa is va ing ishlatiladi. Tarjimada ham demak David har kuni minadi. David hozir minyapti. So'roq shakllariga ham e'tibor qiling. Demak, present simple'da do darsdan foydalangan edik. Present continuous'da esa is degan oldiga chiqadi. Present simple'da darsdan foydalanganimizda asosiy fe'ldagi s tushib qolar edi. Does David write? Inkor shaklida ham e'tibor qiling. Demak, inkor shaklida present simple'da do not qisqartirilgan holatda don't, does not qisqartirilgan holatda doesn't ishlatiladi. Present continuous'da, ya'ni present progressive'da bu yerda emizlarda o'zidan keyin not qo'yiladi. O'zingiz ko'ring. Demak, ravishiga qaraysizda, vokni to'g'ri shaklda qo'yasiz. Present simple'da uchinchi shaxsda voks bo'ladi. Hozir bo'layotgan bo'lsa is mumkin. Endi o'zingiz bajaring. Tekshirib ko'ramiz. She calls her grandmother every week bo'lganligi uchun calls dedik. Right now she is calling her. O'zingiz bajarib ko'ring. Kalit so'zlarga e'tibor bering. Bunaqa mashq qilayotgan paytingiz mana every day, right now, right now shular kalit so'zlar. Shularga qarab yo ing bilan yo asma qo'shishingiz kerak bo'ladi. I'm hungry right now. I want some cake. Men hozir och qoldim. Cake tort yeyishni xohlayman. I'm thirsty right now. I want some drink. Demak, men chanqadim, hozir chanqadim, suv ichishni xohlayman. I am wanting some water. Men hozir suv ichishni xohlayapman deb bo'lmaydi. Endi non action verb holatlarda, ya'ni jismoniy holatni, tuyg'uni bildiradigan fe'llarda ko'pincha ing ishlatilmaydi. Mana shularga misol. Demak, dislike yoqtirmayman, hate yoqtirmayman, like yoqtirmayman, love sevaman, need kerak, muhtojman, want xohlayman. Mana shu ma'noda keladigan so'zlar non action verbs, bular harakatni ifodalamaydigan so'zlar. Bu so'zlarni present continuous'da ishlatib bo'lmaydi. Uni o'rniga present simple'da ishlatasiz. Hozir bo'lsa. I smell a skunk. Do you smell it? Are you smelling it too? Yo, bu ham noto'g'ri. Demak, non action verbga kiradi smell. Bularda ham continuous ishlatilmaydi. Mana yana non action verbga misollar bu suyuqni ifodalaydigan so'zlar. Hear, eshitmoq, see, ko'rmoq, smell, hidlamoq, hid bilmoq, taste, ta'm bilmoq, believe, ishonmoq, know, bilmoq, think, o'ylamoq, understand, tushunmoq. Demak, bu so'zlarni ham yodda oling. Bular bilan ham ayrimcha ishlatilmaydi. Present simple'da ishlatishingiz kerak. Demak, mana shu so'zlarni o'zingiz qo'yib chiqing. Tekshiramiz. Yana o'zingiz qo'yib chiqing va tekshiramiz.
She's looking at her watch. U saatiga qarayapti. She sees the house. And look at action. Hozir bo'layotgan ish harakatni ifodalaydi. Watch action, ya'ni harakat. He's watching the children. U bolalarga qarayapti. Here is a non-action verb. Listen, action verb. E'tibor qildingizmi? Demak, bitta eshitmoq, ikkalasi ham eshitmoq. Bittasi non-action verbga kiradi. Here. Listen to esa tinglamoq, eshitmoq degan action verbga kiradi. Here'ni ing'siz, msrsiz, ya'ni continuousda ishlatmaysiz. Listen ishlatsangiz bo'ladi. Qo'yib qo'ying. Rostdan ham shu harakat qilayotgan bo'lsa, watch is watching, ayni bilan ishlatsangiz bo'ladi. Bucha. Right, they are looking at. Here you can listen to. Agar rostdan ham harakat bajarilayotgan bo'lsa, o'shanda listen to ni ayni bilan ishlatishingiz kerak. Bu yerda harakat bajarilmayapti, biz shuning uchun qo'ymadik. Bu sifat tinglayapti ma'nosida, harakat bajarayapti ma'nosida. Bas. I think about my daughter every day. Men har kuni qizim haqida o'ylayman. Think about va ot bilan keladi. Think about her every day. Masalan, misol bu yerda kelyapti. Hozir I am thinking about her right now. Men u haqda hozir o'ylayapman ma'nosida kelyapti. Think that va birorta gap bilan kelishi mumkin. Don't think of that. The task is hard. Bu yerda think o'ylamoq ma'nosida kelyapti. Jo o'ylaydiki, task qiyin ekan. You think that the bug is cute. Bu holatlarda ing ishlatmasligingiz kerak bo'ladi. Think o'ylamoq ma'nosida, ya'ni hozir o'ylayapman, shunaqa bo'ladi deb o'ylayman ma'nosida ing bilan ishlatsa-da, menimcha, uningcha, masalan bu yerda joyni fikricha degan, joy o'ylayapti deb tarjima qilmasdan, joy fikricha test qiyin ekan, sizningcha deb tarjima qilsangiz ham bo'ladi. I think that this game is fun. Menimcha bu o'yin judayam qiziqarli, kulgili ma'nosida kelyapti. Menimcha. O'ylamoq ma'nosida esa ing ishlatasiz. Ko'rdingiz o'sha. Think, mayli, yodingizda qolishi uchun think that he is nice, I think he is nice. Bir xil ma'noda kelaveradi, that'ni ishlatmasangiz ham bo'ladi. Endi keyin think that mi yoki think about mi? Qo'yib ko'ring. Albatta, think that. Bunisicha. Menimcha ma'nosida bo'lsa, demak, think that bo'ladi. U shu narsani o'ylayapti desangiz, demak, think about bilan bo'ladi. Mana bu yerda u Ines thinks about her hometown a lot. U uyi haqida, yoki vatani haqida ko'p o'ylaydi. Rostdan ham o'ylamoq ma'nosida kelyapti. Bu yerdachi? Think that mi yoki think about me. Thinks that. Demak bu yerda Max'ni fikricha, Max o'ylashicha. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Rahmat, siz bilan men Sherzod bo'ldim.